Ay, kichkintoyim, yo'talyapsanmi? Qani, tur, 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 tez doktorga borib tomog'ingni yudirib kelamiz. Yur. Og'zingni och dedim, og'zingni och, og'zingni och. Bir yana boshimga kasal bo'lmay qolasan. Tishlama qo'limni, tishlama, qo'yvor. Bitta og'iz oching, toyim, meni asalim, mani o'zimni. Yemayman, yemayman. Yeysan, o'chir og'zingni. Ha, vatanga o'xshamay qol. Og'zingni och, og'zingni och. Men senlarga nima, cho'rimanmi? Cho'ringni topmaganmisanlar hammang? Mana shu ovqatdan boshqa hech qaysi ovqat yemaysan. To'q, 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 to'q. Yo'q, yo'q. Yo'q, toyim, men asalim, meni shakar. Yo'q, yotamiz, yotamiz. Ana papa kelyapti. Qani papa? Qani papa? Yo'q-ku papa. Ha, nima qilyapsan? Shunaqa qilsam yostiq past-baland bo'lyapti-da. Tang og'zigacha yum ko'zingni. E, a bitta hamma uxlaydi. Yum ko'zingni. Kuni bilan qorayib yurasan ko'chada. Jim. Jim ko'zingni. Ha, jim. Poylama dedim men senga. Opajon, o'g'lingiz darsdan qochib kompyuterxonaga boribdi. Ozgina urishib qo'ydim. E, bir o'zim bormadimi, ustoz? Ha? Bir o'zi bormabdi-ku. Ey, o'qituvchimisan? O'qituvchiligingni qilgin, tushundingmi? Topmaganlaring meni o'g'lim, topmaganlaring Abbos xo'jam. O, kekirdagingni sug'urib olaman. Haqqing yo'q meni o'g'limni urishga. Tushunarlimi? O'g'lingiz darsdan qochib kompyuterxonaga boribdi. Shunga urdim. Bir o'zim bor. Voy, og'zingni! Ya hayvon!